Salam aleykum əzizlər, kanalımızda xoş gördük. Mənə bugün tuxumsuz, şəkərsiz, əcayi bir peçeni təyərləyimiz. Təyərlər cüdə həm oson, həm arzon gənə. Bunun üçün bizə murabba kərək buladı. Hər qanday murabbadan faydalanışları mümkün. Mən əncər murabbadan faydalanamam. Demək, murabbanın suunu qoyamız. İçimlik sodasını salıb, yaxşılab aralaşdırıb olamız. Murabbani faqat suvi olinadi, mevasini esa somaymiz. Endi esa o'simlik yog'ini quyib, yana bir bor yaxshilab aralashtirib olamiz. Qoshiqda o'lchab soldim. Mana endi unimizni elakchadan o'tkazib, aralashtiramiz. Unni hammasini birdaniga solib yubormanglar. Ozizdan solib, yumshoqqina xamir qilishimiz kerak bo'ladi. Yozgan retseptim bo'yicha un ko'proq yoki kamroq ketishi mumkin. Keyin esa murabboning quyuq va suyuqligiga ham bog'liq. Demak, mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Ozgina qo'lga yopishadigan xamir bo'ladi. Mana endi xamirimizdan oz-ozdan uzib, dumaloq shakl beramiz. Üstünü qolumuz yordamda salpal tekislab olamiz. Endi esa bezak sifatida men makarondan foydalandim. Hozir ko'rasizlar qanday ko'rinishga ega bo'lishini. Mana gul shaklida chiqdi. Albatta sizlar ham uylaringizda makaron bo'lsa, mana shunday chiroyli shakl berishlaringiz mumkin. Juda chiroyli chiqdi. Mana endi bu pechenyelarni 180 daraja issiqlikda 10-15 daqiqa pishiramiz. Albatta hamma o'zini gaz duxovkasiga qarasin. Mana tez tayyor bo'ladigan ham arzongina pechenyelarimiz ham pishdi. Xohlasalaring ustidan shakar upasidan sepishlaring mumkin. Mana sizlar uylaringizda tuxum, shakar qolmaganda oddiy murabboda ham mana shunday mazali, yumshoqqina pechenye tayyorlasa ham bo'lar ekan. Yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar. Keyingi videolarda sizlar bilan yana ko'rishguncha xayr sog' bo'linglar.